Poytaxtimizda 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan sport sport uchun emas, sport salomatlik uchun shiori ostida marafon o'tkazildi. 2,5 kilometr masofada o'tkazilgan mazkur marafonda ishtirokchilar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Mirobod tumani hokimligi tashabbusi bilan tashkillashtirilgan mazkur marafon o'tkazilishi bo'yicha keng jamoatchilikka tumandagi barcha tashkilotlarga hamda ijtimoiy tarmoqlarda ham e'lon qilish orqali xabar berilgan edi. Shunga ko'ra mingdan ziyod yurtdoshlarimiz tumanning Oybek ko'chasida jam bo'lishdi. Marafon Nukus, Afrosiyob, Sharof Rashidov hamda O'zbekiston ko'chalari orqali o'tib, Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatrigacha bo'lgan hududlarni qamrab oldi. Bir necha daqiqalardan so'ng esa masofani bosib o'tgan ishtirokchilar finishga qadar yetib kela boshlashdi. Men o'sha marafonda o'zimni kuchimni sinab ko'rdim. Albatta birinchi o'rinni oldim. Bundan juda ham xursandman. Yurtdoshlarimizga sport bilan doimiy shug'ullanib boshlarini tilayman, chunki sport sog'liq garovi. Mazkur marafonda 14 yoshdan 30 yoshgacha, 30 yoshdan 45 yoshgacha hamda 45 yoshdan yuqori yoshda bo'lgan ishtirokchilar alohida belgilangan masofani bosib o'tishdi. Kayfiyatlari juda ham yaxshi. Men bevosita har bitta kelgan ishtirokchi bilan gaplasha olmadim, lekin o'sha yoshi bilan ham, o'rta yoshlik bilan ham va undan katta bo'lgan ayollar bilan gaplashganimda, bugungi o'tkazilgan marafondan juda ham yaxshi natija olishganligini, bunaqa tadbirlarni tez-tez bo'lib turishini xohlashdi. Barcha marafon ishtirokchilari finishga yetib kelishdi. Endi esa ularni oldinda konsert dasturi hamda taqdirlash marosimi kutib turibdi. Finish chizig'i o'rnatilgan Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri oldida marafon ishtirokchilari uchun maxsus tashkillashtirilgan konsert dasturi barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Konsert dasturi yakunida esa marafonning g'olib va sovrindorlari diplom hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Sovrinlarni Mirobod tumani hokimi tantanali ravishda o'z egalariga topshirdi. Jasur Rahmon, Aydos Ermekbayev, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun.